Та-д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 а
qancha mingdan o'tib ketdi, tillasini ham berar ekan, 1 milliondagi yaqinlashib qoldi. Voy dadasi, dadasi. Buni menga bering. Nimaga? G'arat Ahmedov deb qo'yibdi, menga berdi buni. Ha, yo'q. Qizimizni sepiga solib qo'yamiz. Kuzatganimizda kuyovimiz jo'ralarini oldida maqtanib olib yuradi. Shunaqa-da. O'zbek xotinlar shunaqa bo'ladi. Meni erma alashma, anaqa yozishma, bo'ptimi? Hammadan baksonlar ham bor-ku. Bo'y bes pravilardan ham o'zbek bolalar tasir hammani urib ketyapti. Ding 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 ko'rib Amerikada oxiri eng kuchli uchuvchini urib turib oltin medallar olyapti. Anaqa kanallar olyapti. UFC'da boksda o'zbek bolalar. Keyin uyga kelganda mana shu xotini olib qo'yapti. Yodinglarmi? Nima? Qizini sepiga olar ekanda, kuyov balasiga taxt berar ekan, maqtanib yurar ekan kuyov jo'ralarini. Qaranglar, hammani uradi dunyoda, dunyoda. Amerikaga borib polvonni polvonini uradida, keyin hammani urib kelib mana xotinidan oldirib qo'yadi narsani. Bu qatta bitta men emasda, ko'rdinglarmi? Ha, shu.